biz kardinal uyiga tashrif boramiz. Unda ketdik o'rtoqlar. Assalomu alaykum hammaga, siz bilan kardinal. Birinchi o'ynaganimda birinchisida yoqmagan, udalit qo'yganman. Boshqala pul tikvotdi ekan. RPR mana shunaqa narsalar. Men o'sha payt o'ylaganman, odamlar jinnimi? Savol. Hozir akkauntingizga qancha pul tikdingiz? Kamida bir 80 ming, 90 ming dollar demerlardan. Yo'q, investing emaskimi O'zbekistonda. Senat Razik. Yaxshi ko'rgan qizingiz bor? Buda. Qizi bola Bonu degan qiz. Chusli. Buda. Kardinal oilasi kanalimni agar sotadigan bo'lsam, kelajakda yoki hozir bu videodan keyin meni qanaqa qabul qilasizlar? Ikkinchi kanalimda mana shuni yozib qoldiringlar kommentariyada. Davayci bir haftada 20 ming like qilamiz. Mandan yangi telefon stream uchun 4 million, 4.5 millionga telefon sizlarga jo'natdim. U chotki telefon beradi. Avvalo assalomu alaykum. Intervyuni boshlamasdan oldin sizlarga qisqacha iltimosim bordi. Faqat to'g'ri tushuninglar, hech qanaqa negativ bo'lmasligi uchun masalaga tushuntirib o'taman. Instagramga obuna bo'linglar deganim sababi o'rtoqlar. Endi men istoriyada va rasmlar bilan post orqali sizlarga qaysi pubger yoki streamer, blogerlarning uyiga borganimni oldindan bilib turishinglar uchun va sizlarni qaysi streamer yoki blogerning uyiga borishimni xohlaysizlar uchun bilish uchun mana shunaqa Instagramga obuna bo'linglar dedim. Sizlarning talabingizga binoan harakat qilamiz. Bizdan ham unchalik katta talab emas, faqatgina iltimosnoma kichkinagina shu Instagramga o'tib qo'ysanglar, obuna bo'lib qo'ysanglar hech nima qilmaydi. Yangiliklar sherik ko'rib borasizlar. Keyin o'rtoqlar YouTube kanalimizga ham Oybek Rainberziyev YouTube kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Har doimgidek eng eksklyuziv va qiziqarli videolar mana shu yerda bo'ladi. Sog' bo'linglar, rahmat e'tiboringiz uchun. Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar, sizlar bilan Oybek Rainberziyev. Sizlar yangi videoroligimni ko'rib turganidan bog'oyatda xursandman. Biz keling, mana shu nomerni ko'rsatib qo'yaylik, to'xtang operator. Mana shu nomerni ko'rsating. Mana shuni, mana shuni ko'rsating. Qayerda ekanmiz? Buxorodamiz o'rtoqlar. Sizlar kutgan, sizlar uzoq kutdinglar. Biz mana shu xonadonga tashrif buyuramiz. Bu xonadonda kim bor, bilasizmi o'rtoqlar? Bilmaydi. Yoki bildi. Kardinal Adizbek bor. O'rtoqlar, mana shu inson uyiga va nihoyat tashrif buyurdik. Xonadonga tashrif endi Buxoroda. Buxoroda juda ko'p bloggerlar, streamerlar ham bor. O'shalarning uylariga tashrif buyuramiz va albatta biznesmenlar ham bor. Prosta endi keyinroq sizlarga Abdushiq ko'rsatamiz. Ungacha biz kardinal uyiga tashrif buyuramiz. Unda ketdik o'rtoqlar. Taqillatamiz. Faqat bitta narsa, meni urishmayli, men xanjar olib kelyotgandim. Vokzalda yana ushlab qoldi. Hozir nima qildi? Atak qolganlarda ushlamagan, mana shu safar ham ushladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ustozsiz? Nima gap? Yaxshi, rahmat. Yaxshimisizlar? Ketdik, ketdik. Nima gaplar? Yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Charchamasdan. Yaxshi, rahmat. Sizni ham ko'radigan kun bor. Qarang-a. Da, sizni ham ko'radigan kun bor ekan. Kelaman, kelaman deb gap yo'qyapsiz. Keldik mana, va nihoyat keldik. Xush kelibsiz aka. Charchamasdan. Bezda qilmadingmi? Yo, yo, bemalol. Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Nima qiling? Ichkarida gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi, ketdik. Ketdik. O'ting. İtiler bora gönlü yok. Bu hani it türüp diyor. İt türüp de. O boğulan gönlü it. Ha boğulan gönlü. Hop. Kayırdı. Şimdi gelin bir stream horadan başlayayım mısın? Aha. Torda güvide otan. Otan. Var. Gittik. Gel. Aka keling. Bu streamxona. Vot kompyuter, ikkinchi kompyuter, i televizor, PlayStationlar. Ha. Savol, birinchi savol mana, nima uchun bu stoliz, rabochiy stol buncha katta bu? Qulay bo'lishi uchun. Shu katta-ku bu. Yo, hamma narsa qo'yiladi-da, bu hozir bu hech nima yo'q, hozir bardak emas-da. Ha, tozalamaymiz. Xo'p, mikrofoningiz qanaqa? Kompyuteringiz qanaqa? Qanchaga telgan kompyuteringiz?
Yani bu kreslerin bilemez, kançalıkken bu mikrofonu bilemez. Peki, patişilerinizde, aboneçilerinizde kızıldı. Kompüter, maşa, Aver Media, mikrofon, hamması, jamı, streamerski kompüter 31 milyon getirildi. Hamması, jamı. Kompüter ozu, bez mikrofon, prosta kompüter ozu 27 milyon. Aşınakı. И процессорге келадиган бўлса, процессор видеокарта асосан RTX 3070, оперативка 16. Қоянни билмайман. Процессорга тушунмайман-да унча. Хўп. Буни қайси пулга олгансиз? Ўзима пулимга ишлаб. Қаноқ қилиб, нима қайерда ишлагансиз айтиб беринг энди. Onasını hiç kim soramayın, etmeyeyim ben numayla. Telegram'da kanallarım var. O şehirden işlep, şu sahaya otup gitken mi? Telegram kanallarınız var? De, 8 yıldan beri maç kanal boyunca işleyim. Kaç kanal boyunca? Telegram kanal var. Kanak kanallarınız var? Akhbarat, haberler, maç nakı kanal var. Evet, işte onda? Onda 200 minkte. Qaydan? Istoching dahoda atkuda. Vot gde masala. Shuning uchun vot menda ikkita shogirdim bordi. Xo'sh. Ular ham bir stream ko'rishdi. Endi siz ko'rish tushganmi yo'q bilmayman. Ularda ham 400 ming ta podpishchik bor, Telegram kanallari bor, dahod bor ularda. Lekin stream kanalini yurg'iza olmadi. Hamma narsa qildi. Kompyuter olib keldi qimmatga. Hamma narsa stream xona qildi. Nima deb o'ylaysiz? Nima sabab u yurmagan? Harakat qilmayapti. Oxirigacha-da, oxirigacha qilish kerak-da. Menda ham bo'lgan shunaqa situatsiya, YouTube kanalni ko'targanman 30 mingtada, menda YouTube kanal endi anaqa bo'lgan, afterski tushgan, uchma, ketma-ket 3 marta tushganda, blog bo'lgan, polni kanal udalet bo'lgan. Anaqa administratorga yozib, uni 1 oy ichida qaytarib oldi kanalni. Ochilganda o'sha kanal spam, stream qilmayman, streamni 10 kishi ko'ryapti. Mana shunaqa bo'lganda, o'sha 2 ay podryad stream qilaman, 2 ay mana shu 10 kishi, 15 kishi, 10 kishi, 15 kishi ko'ryapti. Bo'ldi, men tugataman dedim, o'sha stream mana uchun mas ekan, o'sha vse, kanal tugadi. To'xta dedim, bitta oxirgi streamni qilib ko'ray, boshqacha yo'nalishda. Bir xil, hozir odamlar stream qiladi, bir xil yo'nalish, o'yinini o'ynab o'tiradi, unaqa emas. Mana o'sha payt o'yin o'ynardim, hech kim ko'rmasdi. Boshqa yo'nalishda qilishni boshladim, masalan, uchun oxirgi stream case ochdim. 450 ta kes ochib olman deb streamni 200-300 kishi ko'rish boshlayapti. O'sha podadan ajralayotganingiz sezilayapti-da. Ajralsangiz, o'sha odamlar ko'rishni boshlaydi. Yangicha narsa olib kirish kerak O'zbekistonga. Главный mana shu narsa, kes haqida o'zbeklarda hech kim bo'lmagan. Open case, tam yusilada ochish. Faqat ko'p kishi o'yinini o'ynaydi. O'yinni o'ynaydigan o'zi ko'p. Senator, Yakuza o'zi professional joy bor. Da, o'zi. Da, qiyin. Bosishi juda qiyin uni o'rnini. O'sha uchun harakat qilish kerak, boshqacha yo'lanish olib kirish kerak O'zbekistonda. Odamlar ko'rsa, mazza qilsin, foyda ko'rsin, mana shunaqa. Xo'p, knopkangiz muborak bo'lsin, kardinal turibdi. Rahmat, rahmat. Hech gap yo'q. Mazza, mazza qildingiz? Xursand bo'ldim. Da, mazza. Xo'p. Keling, biz siz bilan o'tiraylik-da. Yem anaydı. Bu nimaga bu? Nima bu? Bu birinchi kompyuterim. Birinchi olgan narsalarimni hech qachon sotmayman-da. Начинаеш qatdan boshlaganimni eslatib turadigan narsa. Birinchi ishlatgan telefonim ham turibdi. Mana shunaqa. Bu yerda ko'rib turibman. Zona oldi ha. Unda shunaqa. Adashmasam. Televizorlar qo'yib qo'yibsiz. Da. И бу ерда колонкалар. Футбол ойнайсызбы көпрак? Да, балалар билан отырыш команда билан ойнаймызды. Командаңыз барам бар. Да. Ништа бала бар команда? Мисал үчүн, битта YouTube бала деген болсам, 3 киши. YouTube-ге? Битта YouTube, мен ошо Telegram 3 киши. Башка темага аладыган болсо, уларда көпрак болот уже. Битта кардинал сахасында 3 киши бар. Qiziq, bo'lmasa bir o'tiraylik, siz bilan suhbat qilaylik. Men juda savollarim ko'p. Bo'ldi, yaxshi. Qiziqyapman. Bo'ldi endi. O'rtoqlar, o'tiramiz, shu yerda gaplashamiz. Azizbek, keling bir boshdan boshlasak. O'zi qayerdasiz? Nechinchi yilsiz? Oilangiz nechi kishilar? Buxorolik, Buxoro shahar. 2002 yil. Oilada 4 kishi. Oyam, dadam, ukam, men.
Ukezle neçinci yılda? 2006. Qayerda o'qildi? Maktab. İkkita o'g'ilsin? Yo'q, qiz bola. Singlingiz bor ekan demak. Ha, bo'ldi, xo'p. O'zi so'ramayman. Xo'p. Dadangizlar nima ish qiladilar, oyingizlar nima ish qiladilar? Dadam davlat ishida ishlaydi. Oyam farmatsevtika sexda ishlaydi. Aptekaga, no paxta, bint, o'shanaqa. Da. Xo'p, o'zi o'zbekmisizlar? Da. Rosta tatarga tortib ketadi, tam chevizlar, bunaqa gapirishingiz, tam Buxoroda tojik tilida asosan, tojik tili, Buxoro tili, anaqa chevasi. O'sha uchun o'zbekcha gapirish qiyin bo'lishi mumkin. Bizda uyda, ko'chada tojik tilida gaplashadi. Buxoro shahrida shunaqa. O'sha uchun o'zbek tilida sal qiynalganman. Shunaqa. Rosta chevez boshqa bu anaqa tatarlarga o'xshab ketadi. Shunga so'radim, oilada o'zbekmisizlar demoqchi. Ha. Xo'p. PUBG ga kirib kelishingiz asosiy sabablari, maqsadlari nima bo'lgan? Qayerdan boshlagansiz? Gapirib bersangiz. O'zi PUBG ni birinchi marta o'ynaganimda, endi PUBG tilida tushuntiraman. 13-chi sezonda, g'idet 2 yil oldin. Birinchi o'ynaganimda birinchisida yoqmagan, udalit qo'yganman. Keyin o'rtoqlarim tortishgan, "Kir, davay birga komanda bilan o'ynaymiz." Komanda bilan o'ynayapman, uji qiziq. Normalni ketyapti. Men uji eshitmayman. Boshqala pul tikvotdi ekan, RP, PR, mashina qana narsalar. Men o'sha payt o'ylaganman, odamlar jinnimi? Pulga pul tiqadi o'yinga. Men shunaqa deb, nu o'ynaganman, bir 3 oy, 4 oy o'ynaganman. Streamerlarni ko'rishni boshlaganman. Bilsam O'zbekistonda streamerlar bor ekan. Yakuza, senatorlar bor edi o'sha payt, senator Aziklar bor edi. Uji kirvoman, uji normalni o'ynashyapti, normalni dahot bor, stream bor, odamlar ko'ryapti. Davayci dedim, mana pul tikishni boshlayman, bo'ladimi? Birinchisida RP sotib oldim. Endi RP keyin kam-kam UC. Ikkatarosimga aylanib ketdi. U kataro danat qo'yman, to'xta, danatga yarasha endi stream bor, ishlash kerak, stream qilish kerak. И Telegram'da ishlayman dedim bunu. Telegram'da ishlayapman. Telegram'da uje kanallarni shunaqa qilib qo'yishdiki, kanal ko'tarish juda qiyin bo'lib qoldi Telegram'da. Men uje bildim, kanal uje to'xtayapti. Yo'lanishni almashtirish kerak YouTube. YouTube'ga o'tib ketdim shu bilan. YouTube kanal ochdim. Kompyuter sabirat qilib, streamingga tayyor bo'lib, YouTube kanal ochib boshladim uje. Mana shunaqa bo'lgan. Shunda boshqa streamerlarga havas qilib o'zimga maqsad qo'yib, tipa bu hobby yo'lanishidan ham kirgan. Ko'ryapman, o'yin o'ynashyapti, stream qilishyapti, odamlar ko'ryapti, qiziqib. Havasim kelgan ularga. To'g'risi bu, havasim kelib, havas qilib, mana boshlaganman. Qancha pul bilan boshlagansiz? Men RP sotib olganimda emas, qanchaga sotib olgansiz? RP birinchisi 40 ming edimi o'sha paytlar. 40 ming emas. 660 anaqa UC edi, 780 ming, 100 ming, mana shunaqa summada olganman. Da, 800-100 ming so'm. Endi mana shu yerda kelmayapti, o'zi sal keroq bermoqchi edim bu savollar. Savol. Hozir akkauntingizga qancha pul tikdingiz? Bu akkauntni yaqinda sotib oldim, o'zi yangi akkauntimmi? Turkiyadan sotib oldim. Qanchaga sotib oldingiz? 85 million. Yeah. De, 85 million so'mga sotib oldim. 2 oy bo'lyapti, shu 2 oy ichida g'idetda 17-18 milloncha uje yana kirgizdim de, donat qildim. O'zi 100 million bo'lib, 100 milliondan o'tdimi? Da. O'zi profil narxi? Narxi shunaqa, lekin profilga asosan arablar, turklar tiqilgan pul milliardni tashkil qiladi. Yo'q, ha? Da. Mana shu profilimga u eski egalari shunaqa donat qilishgan. Lekin arzonga sotib yubordi. O'zi akkaunt shunaqa narsaki, qancha ming donat qilsangiz ham 10 barobar kamiga sotasiz. Yo'q, ha? Da, shunaqa. Profiliga? Mash profiliga. Yo'q, ha? Da, shunaqa. Xo'p, 85 million sotib oldingiz. Uydagilar qanaqa qarashdi? Eshitdingmi? Shunchaga sotib olganingiz? Hozir bu intervyu ko'rgandan keyin eshitsanmi bo'ladi? Tushuntiramiz. Nima deysiz? Ya, uydagilar bilishadi, oyim bilishadi. Biladilar. 85 million sotib olganingiz. Chunki men akkauntimni sotdim, eskisini ustiga pul qo'shib sotib oldim buni. Xo'p, eski akkauntingiz qanchaga sotdingiz? Ana 6800 dollar. Unga qancha donat qilgansiz? Unga ham sotib olganman. Uni ham sotib olganman. Uni ham sotib olganman, ustiga uni ham g'idetda to'g'risi 4000 ga sotib oldim, ustiga 1.5 ming donat qildim-da.
kelishyapti, akkauntingni olaman deyshyapti. Normal summa taklif qilishdi, sotib oldim. Mana shunaqa foyda bilan sotdim uni. Demak, 1200 dollarga g'izatda foyda qildim. Da, shunaqa. Siz уже ойлашим бойча, уже полностью ошо аккаунтлар билан бизнес кылабыз. Уже бизнеске кирип кетти. Да, шунака болуяпты. Кардинал десе, кымбатбахо аккаунтта сатыпты яки кейс ачыпты, шунака болуп калды да контент. Да. Башка контент көтүш ниет жок. Бар. Канага энди сабамаса канага контент көтүш. Энди бу интервью эмес, рас чыкпайтты. Балким ошо башлап арасыз ошо контентти. Content yana men O'zbekistonni ko'raman, nimalar kirib kelmagan i chetda nima kirib kelgan. O'sha chetdagilarni ideyasini men to'g'risini aytaman. Hamma Arabiston, Turkiya, AQShlarni, Rossiyani ko'proq ko'raman-da. Stream qanaqa boryapti. O'shalardan hammasidan bitta jamlab ideya qilaman-da O'zbekistonda olib kiraman. U ideya hali uni aniq. Nu bo'ladi. Chunki bir xilidan qo'rqaman men. Bir xil olib borishdan qo'rqaman. Yangilik qilib tursa, u rivojlanish tezroq bo'ladi. Men ko'rdim boshidagi streamlaringizni, tam videolaringizni ko'rdim-da. Orada birdan aktiv zo'r bo'lib ketgan-da. Stabillik kelganda birdan aktiv zo'r bo'lib ketgan. Sababi nima endi? Aktiv birdan ko'tarilib ketibdi-da. Men hozir ko'ryapman, aktivdagi akkauntingiz, profilingiz aktiv YouTube'dagi kanalingiz haqiqatan ham odamni jivoy poddashga qilyapti. Shunaqa. Nima sababdi bu ishni? To'g'risini aytaman. Bu endi sizlarga maslahat bo'lishi mumkin ko'rayotganlarga. Stream boshlayotgan payt men birinchi YouTube'ni emas, TikTok'ni ko'targanman. TikTok profili ko'targanman. TikTok'ga birinchi bo'lib streamni men olib kirganman. Podpischigim 10 mingda TikTok'da, lekin 600 ta onlayn turibdi. Chunki hech kim stream qilmayapti TikTokda, bitta men qilaman. Keyin TikTokda 600 kishi ko'rayotgan paytda сразу YouTube boshlaganman-da, davayt YouTube yo'tinglar, качество zo'r, yusli lobbylar bo'ladi. Mana shunaqa konkurslar qilamiz, YouTube yo'tinglar deb YouTubega olib kirganman men TikTokni. Mana shunaqa. Boshida shunaqa bo'lganman, o'sha uchun. TikTokdagi auditoriyangiz siz bilanga perislash. Da, 30 mingchaga normal ko'targan 30 mingtaga gideta yarim yil ishida bo'lganda, u boshqalarda qiyin, u yarim yil. Nomanda yarim yilda 30 mingta bo'lgan. TikTokda nechta obunachingiz bor? Hozir TikTokda 170 mingtadan ortiqroq. Hozir ham kontent qo'yapsiz. Da. Kontent qo'yib boryapsiz. Savol. Nimaga Instagramni rivojlantirmaysiz? To'g'risi, u platformaga hali to'liq tushuncha ega emasman. Ha, demak, qiziqmaysiz hozir. Hozircha yo'q. Lekin qiziqish boshlaysiz. Da, da bo'ladi. Chunki Instagramda juda ham hozir O'zbekistonda nomer 1 turadi. Soqqani hammasi Instagramda. Shunaqa, shunaqa bilaman. Xo'p, YouTube'dan daromadingiz qancha oyiga? Monetizatsiya? Xamas bo'l. Keling, monetizatsiyani boshlaylik. Monetizatsiya juda ko'p emas bilaman. Monetizatsiya 50 dollar. Da, bir oyda 50 dollar monetizatsiya. U bitta videoni pulini ham qoplamaydi. Da. I savdo keladigan mana shu Akkaunt savdo bo'yicha kelishi mumkin, i UC bo'yicha ham kam kelishi mumkin. Men keladigan daxot yana o'ziga uriladi. Misol uchun 1000 dollar, 800 dollar, 700 dollar keladigan bo'lsa, o'ziga uriladi bu narsa. Ya'ni kanal rivojlanishi uchun. O'sha uchun siz aytganingizdek aktiv yaxshiroq. Ha, shungada. Da. Biznesmenlar bo'ladi, investitsiya qiladi o'zining ishiga. Da. Men o'zim ishimga investitsiya qilaman. Yaxshi. Xo'p. Demak, oyiga qancha ishlaganingizni aytmaysiz? Oyiga 800 ming atrof dollar. Hozir O'zbekistonda uje mana streamerlar va let's playchilar, boring let's play account sanoqli, lekin hamma streamerda. Hamma stream qilyapti. Lekin auditoriya ko'p. Bilsiz, hamma stream qilyapti, senatorda 2 ming odam kuzatib turibdi. Mr. Hasan va 790da ko'rsangiz Akukiyalarda bitta joyda stream qilishadi. Bittasida 500 ta, bittasida 300 ta. Baqa Aziz ko'rsangiz ham 500 ta, Bekjonga o'tsangiz ham 400 ta. Shunaqada hammada bor, lekin odam kuzatib turaman, hammada bor. Demak, dama bir jivoy ko'radiganlar 15 ming odam bor ekan deb o'yladi. Anuda YouTube'da 15 ming stream ko'radiganlar jivoy, naqa aktivlar. Jami prima efirlarni ko'radigan. Endi savol, sizga savol. Xo'sh. Nimaga stream qilmaysiz? Birinchi sababi boshqalar streamni qilganda men o'zim boshqacha yo'nalishda video chiqarsam, u yaxshiroq deb hisoblayman. Chiroyli qilib aytadigan bo'lsa,
8 soatli streamdan ko'ra 8 minutli video yaxshi men uchun. Siz uchun? Da. Xo'p, bitta videoyingizda nechta podpishik keladi? Bitta videoda kamida 500 ta keladi. Keladi. O'rtacha 800 ming, 1200, 1500 mana shunaqa. Chunki videolar esa shuncha ko'p emasdi, lekin prosmotrlar hammasi uchgan, tam 70 ming, 100 ming. Tam 200 ming, boringmi 250 ming. Hammasi anaqa case ochdim, account sotib oldim, abzor account shunaqa. Hammasi accountga bog'liqdi. Sizdan keyin kimlardir ham boshladi account ko'rsatish, abzor qilishni boshladi. Da, mendan keyin boshqalar o'zi ko'rishyapti, normal content qilishyapti, omadini bersin. Men anaqa qilmayman. Shuda meni tematikamni olib ko'rma, men bu meniki, omadini bersin glavni. Savol. Kimlarni yomon ko'rasiz? Streamerlardan. Streamerlardan. Yo'q, streamer eski O'zbekistonda. Unaqasi yo'q. Nimaga? Chunki hech kim bilan urushmaganman. Yo'q. Hech kim bilan hype ham qilmaganman. Ko'rishingiz mumkin bu fakt narsa. Hech kim bilan urusham, fakt ham qilmaganman. PR. Chorning PR bo'lmagan. Mani ularga ishim yo'q, ularni menga ishi yo'q, men o'zimni yo'lida, ular o'zini yo'lida. Xo'p. Top donator kim? Top donator. Kim? Stream qilgan paytim menda donat kam tushadi. Men bilaman top donator kimligini. Kim? Lekin siz yashirasiz. Aytding, aytavering, men hammasini o'zbek ekanman. Xo'p. Kim? Qiz bola. Bilaman, qayerdanligini ham aytaymi? Yo'q, siz aytasizmi? Kim? Qiz bola Bonu degan qiz. Chusli. De. Hamshaharim. De. Shuna salom. Addishi. Xo'p, biz Bonu bilan SMSlashdik. Tipa siz bilan prank qildim-ku telefon prank. Menga yozdi. Xo'sh. Men shunaqa shunaqa deb hurmat qilaman shu insonni dedi. Biz bitta temada so'z ochdik. Qarochi, men bitta ideya boshlayman dedim, lekin bu ideyaga menga uydagilar qarshilik qilishdi. Gaplashgandik. Xullas hamma anularni streamerlarni, blogerlarni yig'aman dedim. 99 proyekti degan proyekt ochaman dedim. 99 ming beraman. Ular bozorda nima sotib oladi degan proyekt qilmoqchi edim. O'zim o'ylab nimadirlar qilib. Hammasini uyga boraman, o'sha pulni beraman. Nima sotib oladi? Odamlar o'zi tanlaydi, ovoz beriladi. Keyin o'sha anuda eng zo'r o'sha foydali, kerakli narsa sotib olgan odam gen oxirida 1 yilda tugatiladigan proyekt edi. Spark beramiz degan. Yig'ib turib, Spark beramiz degandi. Keyin bog'ni menga taklif qildi. Nima deb bilasiz? Yarim pulni men beramanda, o'shani kardinalga o'g'irib bering. Savol. Nimaga siz taraf bo'ldi? Men hayronman. Qanaqa atnishingizlar bor? Atnishingiz qanaqa yaxshimi? Laba. Atnishingiz yaxshimi? Atnishingiz yaxshi. Yo'q, o'ylantirib yubordingiz endi. Qanaqa, men hayronman, nimaga? Atnashinya yaxshi. Hurmat qiladi. Da, lekin shunaqa, odam hurmat qiladi. Da. Xo'p, endi men bu narsalarni aytayman-da, chunki mana shu temalar bo'ldi. Adizbek dedim, rostami desam, rostdan dedi. Men lekin dedim, u yerda men bitta narsani unaqa qilib bera olmayman dedi. Uni to'g'ri dedim. Agar haqiqatdan ham ovozi ko'p yig'ilsa dedim, u beriladi dedim. Endi shunaqa proyekt qilmoqchi edik, dadam qo'ymadi. Bu yerda ko'p odam xafa bo'lib qoladi dedilar. Uni boshqacharoq qilish kerak, sovg'asini dedilar. Xo'p, dedim. Keyin o'sha yerda o'sha gap ketdi. Men keyin o'sha gap sizga yetkazib qo'yay dedim. Qanaqa anu hurmat qilaman dedi. Rasa hurmat qilaman dedi. Men u yaxshi ko'raman demadi. Da, o'zi gaplashganman. Hurmat qilaman dedi. Rostdan hurmat qilaman. Insoniyligini dedi. Muomlasini hurmat qilaman dedi. U narsa to'g'ri qabul qilamizda qattiq bu narsalarga ham hozir biz qizonamiz, ayolimizni ham yashiramiz shunaqa. Yo'q, meni uylanishimga kamida 4-5 yil bor. E nimaga? Maqsad kattada. Hali men qancha endi 20 ga kirmoqman. Xo'p, maqsadingiz katta bo'lsa. Ayolim bo'lgan paytdan men xohlayman hech kimdan kam bo'lmasligini, chiroyli hayot yaratib berishni. Вообще mana shu joyi setati zo'r bo'ldi. Zo'r chiqdi lekin. Serialni shunaqa qilmoqchimanda. Endi qanaqa mana shu kechimdan kam qilmaslik uchun nima qilish kerak, nimalar nazar tutyapsiz? Misol uchun ayol kishi o'zi eri yaxshi bo'lsa, eri to'q bo'lsa, misol uchun
Shunga yarasha hurmat qiladi u fakt narsa. Bor-da. Da. Masalan, chun uyi boshlig'i ham erkak bo'ladi. O'sha uchun erkak kishi o'ylayotgan paytda shu uy joyi normal ishi bo'lsa agar, o'sha ko'nglingiz to'g'da o'ylanyapsiz, ko'nglingiz to'q. Bilaman, qo'limdan keladi, uddalayman xotinni. Bola chaqam uddalayman, yaxshi joyda o'qitaman, yaxshi joyda kiyintiraman, yaxshi joyda ovqatlantiraman. O'zingizga uveren bo'lib o'ylanasiz. O'sha uchun men xohlayman kelajakda bolalarim ham yaxshi-yaxshi joyda o'qishi, yaxshi-yaxshi kiyintirishi, yaxshi-yaxshi ovqatlanishi. Hech kimdan kam bo'lmasdi mana shunaqa. O'sha uchun proyektlar katta, xudo xohlasa. Qanaqa proyektlarni rejalashtiryapsiz kelajakda? Kelajak biznesla o'ylayapman. Endi u o'ylaganim ham yo'q, nu planda bor. Planda bor. Da. Qaysi sohada mana shu o'z sohangiz bo'yicha o'zimni soham rivojlantirmoqchimiz. O'zimni soham, misol uchun, proyektlar ko'chada, misol uchun, ofis olib kattaroq. Hozirdan uji komandamizda bordi, o'sha komandani yanada kattaroq qilish. Keling, o'sha komandangizga men o'tirib yanoqlamiz dedim. Pub YouTube kanalingizda o'ziga 3 ta bola ishlar ekan. Kardinal nomiga 3 ta bola ishlar ekan-da. Kim kimlar endi? Birinchisi UC admin. İkincisi savdo bo'yicha admin. Üçüncüsü menejer ishlaydi. Reklama ama shunaqa gaplashadigan. İki mayda chuda anaqalar ham bor. Mayda chuda emas, u glavniy rol o'ynaydigan preview. Preview juda katta rol o'ynaydi. Da, da, da. U ham misol uchun alohida oylik ishiga qarab to'lanadi. Qancha oylik beradi? U oylik emas, ishiga qarab. Misol uchun o'rtacha 10 ta rasmga 250 ming mana shunaqa banner mana shunaqa yasab turadi-da. 10 ta rasm 250 ming. Yaxshi. Endi kimga ishni qilib beradilar? Biz o'kaxona bor o'zimmi? Buxorolik o'kam. Ya kimlarning ishini qaysi streamerlarni? Qaysi streamerlarni bilmadim, lekin manikini chiroyli qilib beradi. Chunki siz anularingiz ham Previewshkalar ham chiroyli edi, odamni jalb qiladi. Da, shunaqa. O'zim chunki idea berib turaman. Bunaqa qil, unaqa qil, uni qil. Yo'q demaydi. Glavniysi shu. Nima desam qilib beradi. U yerga unaqa narsani qo'y, iloji bo'lmaydigan narsani ham qilib beradi. Telegramda kanalingiz bor ekanda. Nechta kanalingiz bor? Hozircha 3 ta. 3 ta. Ya'ni kardinaldan tashqari 3 ta. Kardinal endi PUBG'ga o'tdi. Shunaqa. Xo'p, 3 ta kanal. U yerdan sizga pul kelib turadi. Da. O'shan boshlaganingiz shuna bo'lgan-ku, misol uchun. Shundan pul kelib turganda, siz nimadirlar qilib, ter asosida ko'tarilgansiz. Xo'p, Telegramda dahodingiz qancha? Undan u har xil bo'ladi. Da, bilaman. O'rtacha deydigan bo'lsa, 4 milliondan 6-7 milliongacha. Da. U hech nima qilmayman u kanalda, prosta kelib turadigan dahod. Adminlar bor, ishchilar bor, ishini qiladi. Pul menga kelib turadi. Shunaqa. Eng katta auditoriyasi 200 ming. 200 ming. Hozircha ishlayotgan 200 ming. Xo'p, kanalingizni sotmoqchisiz. Endi-da YouTube kanalingiz. Qancha sotardingiz? Sotmoqchi bo'lsam? Hali o'ylab ko'rmadingiz? O'ylab ko'rdim. Qancha? Yo'q, misol uchun pul xalq qilmagan narsani katta pul xalq qiladi, u fakt. Kamida bir 80 ming, 90 ming dollar. Dollar narxi. Xo'p, mana shu videodan keyin biron kim 80 ming beraman deb sotib yuborasizmi? Da. Obunachilaringizni sotasiz. Kanalni sotaman. Obunachi. Obunachi sotilmaydi, kanal sotiladi. U kanal sotildi, shu obunachi ketdi degan. Qarang-da, aka, 90 ming dollarni oldim. Kamida 10 ming dollarni kanal o'ziga yorsam, 2 haftada o'sha narsa bo'ladi, yana qaytadi. Men qo'limdan keladi o'n narsa. 10 misol uchun 10 ming dollarga o'zimni kanalimni qaytarib, 170 mingta qila olaman. 2-3 haftada. Mana shunaqa holat bo'lgan, men sizga bir narsa aytaman. Mana shunaqa holat bo'lgan, menga Rossiyada kanalimga, o'sha Oybek Raymirjev kanalimga o'sha paytda 150 mingdi. Bu paytda men vlog qo'yardim asosan, ishim shu vlog qo'yish, hayotim ko'rsatib borardim shu paytda. 2,5 million rubl taklif qilishgan shu paytda. So'mda 250 millionmi? 2,5 million rubl bo'lsa, yo'q. Hozirgi ko'rsa 300 millionchimi? Yo'q, 300 milliondan ko'p. Bu paytda 65 edi kurs.
Şu payda hisoblaganimizda 37 bin dolar idi. Şu payda. Sotmagan, lekin sotardim. Ana o'qiganman. Men obunachini sotmayman deganman-da. Lekin o'ylab ko'rganman, lekin menda shunaqa nima bo'lgan. Sotsam yaxshi bo'larmidi degan. Da. 80 bin, 90 bin dolarga sotasiz. Xo'p, undan keyin sizni hurmat qilishdan to'xtashsiz-chi auditoriya. Hurmat qilishadi. Men o'zim auditoriyamga ishonaman. To'xtang, mana shu videoni pauza qilamiz. Mana shu joyida pauza qilib turib. Ayting. Kanalimizni sotsam, sizlar hurmat qilasizmi? O'sha kommentariy qoldirsinchi. Qani, nima qanaqa reaksiya bo'ladi? Qaytingchi. Kardian oilasi kanalimni agar sotadigan bo'lsam, kelajakda yoki hozir bu videodan keyin meni qanaqa qabul qilasizlar? İkinci kanalımda mana shuni yozib qoldiringlar kommentariyada. Kutaman. De. O'rtoqlar mana ko'rdinglar. Endi bu yo'q sizlardan. Men prosta men lichni mana sotmoqchi bo'lganman, o'sha narsa bor, aytdingiz-ku. Pul hal qilmagani kattaroq pul hal qildi. Kattaroq. Je katta emas, kattaroq. Lekin men mana edi nimadirlar sot degan sotmaganman hozir. Lekin sotmagan ham bir tapdan yaxshi bo'ldi. Shunaqa. Xo'p. Hozir kommentariyada yozishsa endi bari podjeshka qiladigan bor sizlarda. Sizlar o'zingiz bordi bari o'sha auditoriyangiz ko'radi. Yani bitta narsa men Telegramingiz ko'rdim, shuncha tagini ko'rdim, ichini ko'rdim, hamma yo'q ko'rib chiqdim. Telegram kanalingiz ko'rdim. Nakrutka bo'lganmi? Qaysida? Telegram kanalingiz? 137 ming talimi, 103 ming talisi bor ekan. UC. Kardinal UC dan nakrutka bo'lgan. Sababi globalni poyst degan narsa bor. Ha, to'g'ri. O'sha yerda Kardinal UC degan payt bizaniki 10 mingta edi jivoy podpischik. Kardinal UC deb qidirib olaman deb 150 mingta kanal chiqdi birinchi o'rinda. Kim endi? Kirib olaman mashinikni kanali. Undan UC sotib olasiz, pulni tashlaysiz, UC bermaydi, choyni qo'yaradi. Keyin kimga minus, menga minus. Bo'ldi. Tushundingizmi? Keyin menga yozishardi, sanlar pulimni uxlating, pulimni qaytar. Biz hozirgacha hech kim haqqini yemaganmiz-da. Lekin odamlar yozadi, sen mana pulimni uxlatgansan. O'sha uchun harakat qilganmiz, nakrutka urib, fakt narsa, to'g'ri narsa, bu globalni postga olib chiqarishga birinchi o'rinda. Keyin bitta kanalingiz bor-a? Qanaqa? Ikkinchi kanalingiz ham bor. UC bo'yicha kanal ko'p aka. UC emas, o'zingiz lichni kanalingiz ham bor. Lichni kanal savdo bo'yicha bor. Bo'ldi boshqa kanal. Kim ekan? Kardinal ham bitib topdim-da. Kardinal savdo bo'yicha? Yo'q, Kardinal PUBG ham bor. PUBG. Kardinal PUBG, Kardinal savdo, Kardinal UC, Kardinal music. Mana shunaqa. Muzik qo'shiq ham yozasizmi? Qo'shiq yozmayman. O'zimga yoqqan qo'shiqlarni tashlab turaman. Ha, qo'shiqni aytish qiziqmaysiz. Yo. Keling, bitta yangilik qilib ko'ringchi, taklifim sizga. Sharoitingiz bo'lib qolsa, bitta qo'shiq aytib chiqsangizchi. Bu variant. Nimaga bilasiz, klip ishlaysiz-da, professional klip ishlaysiz. Qo'shiq aytasiz, PUBG haqida. Bu variant bo'ladi. Qayib qilasiz deb. Ey, vashiy orasiz. Yangilik bo'ladi bu. Hech kim qilmagan, siz qilib chiqasiz birinchi qo'shiq. Harakat qilamiz. Chiroyli idea bo'ldi-da, harakat qilamiz. Yorasizdagi bu tarafdan menimcha million prosmotr bo'lsa kerak. Xudo xohlasa. Da, chunki intervyularning o'zi shuncha ko'p prosmotr bo'ladi-da, 400-500 minglab prosmotr bo'ladi. Intervyuning o'zi bunaqasi. Deganim, demak odamlar qiziq, shuncha odam ko'rar ekan-da, 400-500 ming odam kuzatar ekan. E, agar qo'shiq aytsangiz, bitta odam o'zi 5-10 martalab ishlatdi-da, qayta-qayta. Ko'radi-ku. Da, shunaqa. Uzr, qarasangizki, 500 ming bo'lsa, plus umnojim na 5, 2.5 million-da shu aytaman. Tiqib ko'ringchi. Bo'ldi, xudo xohlasa harakat qilamiz. O'rtoqlar, rep yozadiganlar bo'lsa, yozinglar faqat PUBG haqida. Yoki Stream Let's Play haqida, UC haqida yozinglar, qanaqa razitsa. Sota olasizmi idea? Da. Qanchagacha? 1000 dollargacha. Ideyani, ya? Va musiqa bilan birga bo'lsa, agar 1000 dollarda. Yo'q-ku, mavzuni yozib beraman unda. Menga, men injiq odamman, menga hamma narsa yoqmaydi. Bitta minus tarafimda shunaqa. Xarakteri shu. Injiq menga o'xshagan. Injiqmisiz? O'ta. O'ta emas. Men pul beryapmanmi, shunga yarasha narsani olish yaxshi. Talab qilar ekansiz-da, o'sha pulga yarasha ish talab qil, u yaxshi narsa. Yomon narsa emas. Chunki siz pul beryapsiz. Da, shu. Bo'ldi. Ideya tayyorlab bo'lsa, mehmonlar mana tashlanglar, ko'radilar, agar yoqsa 1000 dollargacha olar ekan. Shunaqa. Xo'p. Xo'p, Adizbek qarang, shu endi hazil qildik-ku. Keling endi bir kattaroq hayot haqida ham gaplashsak, yaqin do'stlaringiz bor. Bor. Nechta? Sanamayapman. Ko'p do'stim ko'p. Yelkadoshingiz ko'p. Sochi qiyin payt, qiyinchilik bo'layotgan payt yordam beradigan do'stingiz ko'p.
Kopmaz. Ula sanoqli. Bula end keling sanamaymiz. Xo'p. Hozir ishonasizmi ularga? Misol uchun ishonasiz. Ishingiz yaxshi yuryapti, oldingizda turibdi. Ertaga nimadir o'xshamay qoldi hayotda bu erkak ichida bor narsada. Shunaqa bo'ladi. Yo'q bo'lib qoladi-da birdan. O'sha paytda endi ishongan do'stlaringizga nima qilyapsiz? Boring Akmaldir yoki boring Liboy nom bo'lsa, shu do'stingiz telefon qilsa, oshna deb shunaqa shunaqa moment. U insonni qo'ldan keladi shu yo'ldan. Lekin bermayapti. Xo'p, dal shu bilan do'sta shartmiz? Yo'q. Endi do'stlashardim endi bordi keldi bo'ladi-yu, lekin ishonmasman. Misol uchun ishonch bo'lmaydi u do'stga bo'ldi. Qo'lidan keladi. Yordam kerak. Bermayapti. Bilib turibsiz o'sha narsani. Ishonch qolmaydi boshqa do'stga. Ishonch sindi. Siz bilan dalshi atnashiy qilasiz, faqat o'sha o'rtadagi masofani saqlaysiz. Shunaqa. Shunaqa. Xo'p, shunaqa ma'lumot bo'lganmi? Da. Aytib bering-chi. Aytmang o'sha bolani ismini. Aytib bering, qanaqa vaziyat bo'lgan? Ну, bo'lganda u katta summada bo'lmagan, pulda bo'lgan. Pulda bo'lgan. Da. Ko'chada yurgan payt endi pul yo'q. Menga bir narsa yoqib qoldi, olishim kerak. Telefon qilaman, i iloji yo'q deyapti-da. Mana shunaqa bo'lgan, mana shunaqa situatsiya bo'lgan. Bilaman, bor. Ну, iloji yo'q. Mana shunaqa. Alimovda shunday bormi bola bilan? Da, unchalik emas. Unchalik emas. Da. Soqlashgan. Shu. Qancha bo'ldi o'sha voqeaga? Ketdi 3-4 yil. 3-4 yil bo'ldi. Sizga telefon qilmadimi keyin yordam so'rab? Podyashka yoqib turdi. Yo'q, u o'zi bildi. Bildimi? Da, o'zi bildi. Bildi. Xo'p, mashinaga qiziqasa? Mashina? Mashinaga qiziqaman, unchalik emas. Unchalik emas. Nimaga qiziqasiz? Nimaga qiziqasiz? Misol uchun bir xil mashinaga qiziqadi, bir xil telefonga qiziqadi, bir xil uy olishga qiziqadi. Men qiziqish atmosferani yaxshi ko'raman. Unaqa yaxshi ko'raman. Men ko'p narsaga qiziqmayman-da. Atmosfera joyini yaxshi ko'raman. Masalan, uchun okean yonida maza qilib ishingizni qilasiz. O'shanaqa narsalarga qiziqaman. Plyajda, masalan, uchun villada o'tiribsiz, shunda uje okean o'tiribdi, kompyuteringizni o'ynab, ishingizni qilasiz. Mana shunaqa narsa uchun pul to'plab, xudo xohlasa bo'ladi. Kapitalist bor sekin. Bo'ladi da, xudo xohlasa bo'ladi. Xo'p, qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Yo, endi boshlayapmiz. Xudo xohlasa 4-5 yilda bo'ladi. 4-5 yil to'playsiz. Da. To'pla. Agar o'zim olmagan taqdirimda ham bir oyga bo'lsa ham o'sha ishni qilaman baribir. Boribman. Da. Ano mazasini totib ko'rasiz, ishiga borib ishlab ko'rasiz. Orzu bo'lib qolmaydi. Qilaman o'sha narsani, xudo xohlasa. Ha, endi aytmoqchimanki, ota-onaga yordam berishlar, mana misol uchun to'y qachon bo'lishi mumkin, yoki bironga nimalar bo'lib qolishi mumkin-da. Endi ota-ona baribir o'zi mehnat qilib, farzandini nimadirlar qilishga harakat qiladi. Ota-ona pul yetmasligi mumkin, shunaqa moliya tarafdan, finans tarafdan qiynalib qolishi mumkin. Shu paytda yordam berasizmi demoqchiman. Albatta. Hozir ham yordam berasiz. Da, hozir ham uje yordam berish boshlaymiz, uje ro'zg'or. Hozirda sizda. Yaxshi ma'lum. Da. Gap yo'q ham bo'lmay. Xo'p, endi shu har xil qiyinchi savollar bilan ham qiziqtirish boshlandi. Maqsadlaringiz aytib o'tgansiz, hayotda asosiy maqsadingiz. Asosiy maqsad prosta yaxshi odam bo'lish, boy bo'lish. Boy bo'lish. Da. To'g'ri yo'l bilan boy bo'lish. Chunki 90%, 90, 98% narsani pul hal qilyapti hozir. Boy bo'lsangiz, uch hamma narsangiz bo'ladi, qaq ishdik. Mana shunaqa hayot hozir. Xo'p. Qizlar pulingizga qaraydimi hozir? Hozirgi zamonda pul hal qilyaptimi? Da. Hal qilyaptimi? Da. Endi hamma qiz ham emas. Nu hal qilyapti. Misol uchun qizlar bor-da, ana sochilikka borsangiz ham o'zimdan o'tgan aytaman. Sochilikka borsangiz, mashina bilan borsangiz, mashinasi bor ekan deydi. Taksida borsangiz, taksisi bor ekan, yetayman deydi. Shunaqa momentlar bo'ladi-da, misol uchun. Yaxshi ko'rgan qizingiz bor, lekin qara aniq emas-da, ota-onasi bilmas uni. Nima biladi? Yo'q. Endi misol uchun aytaman-da, borganingizda mashinangiz yo'q edi, bunaqa gap bo'lsa-da, nima qilardingiz, uylanardingiz?
Moshinasi yo'q, bermayman qizimni. Pulingiz kam, o'g'il narsalar bo'ladi-ku. Moshinasi yo'q, bermayman desa, bo'lmadi. Davay. Omad desa. Omad. Katta yo'l. Katta yo'l, menga qiziqmas. Men uddalayman qachondir. Normal maraga erishaman. Da. O'sha payt o'zi pushaymon yeydi bo'ldi. O'sha payt kelaman oldinga, lekin boshqa masalada. Da. Ana uylanish uchun emasdi deysiz. Da. Endi boshimizdan o'tganda shunga aytayapman-da, bu narsa bor. Ha, o'sha narsa bor. Bir paytda to'g'risi veligimiz ham bo'lmagan. Shunga aytaman-da, bor-da. Bizada ham shu aka, bizda ham siraz bo'lmagan, bizda ham qiyinchilik. Oilada misol uchun odam davlat ishida ishlasalar, u davlat oyligini bilasiz. Da. Ro'zg'ordan ortmaydi, o'shanga ham yetmaydi-da shu. Da. Odamlar o'ylaydi, men boy odamni o'g'li deb o'ylaydi, chunki ko'rishyapti shuncha pul, shuncha danat o'ylashadi boy odamni o'g'li deb, lekin unaqa emas. Hammasiga o'zimni kuchim bilan erishyapman. Bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Endi avvalo ota-onangiz sizni katta qilib qo'ygan, shu darajaga yetkizgan, endi bari ota-onangizning hissalari juda katta. Da, shu, shunaqa. Avvalo omadingiz har doim chopaversin, biz har doim qo'llab-quvvatlaymiz, unaqa havas qilamiz, hech qachon hasad bilan qaramaganmiz. Uspeshni люди, они o'zini kuchi bilan ishganda, ko'p o'zini kuchi bilan ishganda, to'g'risi. Da. Vot поэтому men havas qilaman. Har doim havas ko'zi bilan qaraganman. Avvalo to'g'ri yo'lingizdan adashmang. Ijobingizni qiling. Har doim harakat qilavering. Bir planingiz borki, o'shanga harakat qilyapsiz, misol uchun. Bunda bor 300 ming podpishchi qaman, всё deydi. Bir xil 1 million bo'lsa zo'r bo'ldi deydi. Hamma har xil deb plan shunaqa. Har doim intilishdan, izlanishdan to'xtamang. Endi podpishchilaringizga aytadigan tilaklaringiz, qanaqadir o'zingizni gapiradigan gaplaringiz bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda podpishchilar emas, obunachilar emas, uydagilarga rahmat aytmoqchiman. Ota-onam, chunki u kishilar menga mana shunaqa darajada, ular hozir ishonadilar, davayci gazoy, sen uddalaysan, uddalaysan. Motivatsiya berib turadilar-da hozir. Agar uydagilar bo'lmaganida men hozir bunaqa darajaga ham yeta olmasdim, misol uchun-da. Uydagilarning duosi bilan shunaqa darajaga yetyapman, ota-onamning duosi bilan, uydagilarning duosi bilan shunaqa darajaga yetyapman. U insonlarga kattakon rahmat. Birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda Kardian oilasiga kattakon rahmat. Shuto menga shunchalik podershka berib, men eslayman-da kanalim blog bo'lgan payt, shunaqa men stress bo'lib, anaqa bo'lib qolgan, bo'ldi yig'ishtirama degan joyda ham, ikkinchi kanalimni ochganda siraz bir kun ichida 7000 ta qilib berishgan o'sha kanalimni. O'sha payt ham podcha kuchli bo'lgan, hozir ham shunaqa kuchli. Kardian oilasiga kattakon rahmat. Hammalariga, har bitta insonga kattakon rahmat. Shuto hozirgacha orqada turib, gazoyda turganlar uchun. Davay Kardian deb. Men hozir YouTube qarayman, kommentda bitta ham negativ yo'q. O'sha uchun ham hammalariga rahmat. Podersho uchun главный kattakon rahmat aytmoqchiman. Xo'p, sizga omad. Men juda ko'p streamerlarni intervyusida aytaman-da. Endi hammasinikidan bo'lmagan, men o'zi aytaman, nima bo'lmaganini. Xo'p, men so'raganman, like so'raganman-da. Menga ishtimas, men like so'raganman. O'sha like o'sha muddatgacha bo'lsa, men telefon rozilik qilganman-da. Prosta telefon stream qiladigan telefon, yangi telefon. Bir adashmasam 6 kishinikidami o'sha narsa bo'ldi. 6 ta telefon rozg'irish qildim xolos. Hammaniki bo'lmagan. Endi bir xillaniki bo'lgan, 2 haftada bo'lib qolgan u narsa. Bir haftada men senatorikida adashmasam 20 ming like so'radim bir haftada. Bir kunda qilib qo'yishdim, shu 2 kunda aktiv zo'rda, yoshlar aktivda. Telefon rozg'irish qildim. Hozirgikidan adashmasam bo'ldimi? Xo'p. Hozir mana shu intervyu mana ko'rayotgan bo'lsa, davayci bir haftada 20 ming like qilamiz. Ko'rdingizmi intervyuingizni? Da, o'zi 10 ming ta yig'ib qo'p. 20 ming like qilamiz. Mandan yangi telefon stream uchun yangi telefon O'zbekistonni qayerda bo'lishidan qat'i nazar yetkazib beramiz. Har doim bo'lgan. Mana agar kommentariyada olganlar, telefon olganlar, yosh ukalar, muncha bolachalar olganda, masalan, men bilmayman qaydan olib. Aka, men YouTube oldim. Telegram yozishyapti. Qayda suv ketsa adresini ham ay to'g'ri ayta olmaydi shunaqa shu. Ke onasi bilan gaplashib jo'natib berganmiz. Kimda kim? Yo 20 mingta like bo'ladi. Mani kanalimga obuna bo'ladi, sizga obuna bo'lishadi. Va mani kanalimda kommentariyasiga izoh qoldirishadi. Nima deb izoh qoldirishingiz siz ayting. Izohmi? Izoh. Kommentariy, komment nimadir yozishadi, o'sha insonni tanlab
anaqa randomni tanlab jo'natib beramiz. 20 mingta like bo'ladi. Menimcha bo'ladi da 2 kunda. O'da, u tez bo'ladigan narsa, xudo xohlasa, poddershka kuchli, juda kuchli. Kommentariyada prosta menga nasib qilsin deb yozishsin. Men aytmayman, kardinal sila, u sila. Prosta menga nasib qilsin deb yozishim bo'ldi. O'rtoqlar, bo'lmasa menga nasib qilsin degan kommentariy yozasizlar-da, bitta like qoldirasizlar. Bo'ldi, biz random dastur bor, shunaqa sayt bor. Shunga shuna kommentariy silkasini olaman-da, shunga tashlayman. Kimni familiya ismi chiqsa, o'zi unga yozamiz, video anoq qilib, shuna jo'natib beraman. İyi, istoryam qo'yib qo'yaman bo'ldi, o'sha olganmi, oldim aka deb yozishadi. Shuni istoriya qo'yib qo'yaman, hamma ko'radi. Bo'ladi. Bu kelishdigan bo'ldi. Bo'ldi aka. O'sha gap. Bo'ladi, u sразу 2-3 kunda bo'ladi, ko'rasiz. 20 ming like bir haftada telefon rozi kirish, yangi telefon stream qilasizlar, mazza qilib o'ynaysizlar. Mayli, iPhone ma va deb berolmayman, lekin 4 million, 4.5 million gina telefon sizlarga jo'natadi. U chotki telefon beradi-ku. Da, normalni o'ynaydiganda shu. PUBG'ga moslashgan telefon. Kamida 60 FPS bo'ladi, ishonilar va shunday bo'ladi. Shunaqa tushirdi menga. 60 FPS nimadir, men tushunmayman. Qotmaydi-da, glavni qotmaydi. Shunaqa. Yozinglar, omadingizni sab ko'ring. Bo'ldi, ishni kerak emaslar-da. Shu like, comment, podpiska ikkita kanalga bo'ldi. Nima deysiz? Sog' bo'lamiz. Sog' bo'linglar, to'g'ri biz Buxoroda endi qaytamiz. Chusga qarab. Gaplashamiz-da. Sog' bo'linglar. Davay.